assalomu alaykum taom uz kanalimizga xush kelibsizlar man bugun kuzgi shaftoldan kompot tayyorladim Juda ham tez va oson usulni sizlarga ko'rsatib o'taman 7-8 yillik tajribaga asosan tayyorlaganman ishonchli shu usulni tayyorlashni tavsiya qilaman mana shaftolimiz qattiq buni ham kattaroqligi uchun bonkamiz og'ziga sig'maydi to'rg'ab olaman bir xilda qilib mana ham suvga tami va ranglari chiqishi ham osonroq bo'ladi mazasi juda yam shirin bo'ladi mana shaftolimizni turg'ab oldim mana endi idishlarimizni sterillab olamiz qopqoq bonka suvimiz bir xilda qaynab turadi to kompotimiz oxirigacha bekitilgungacha mana birinchi bo'lib endi bekitishni boshlaymiz bonkamizni sterillab oldik mana qaynaq turgan holda mevalarimiz bir boshdan solamiz me'yorga ko'ra men taxminan 200 yuz 150-200 ellik atrofida soldim yetarli deb o'ylayman 250 yuz shakar solaman 300 yuz gramn stakanim bor shunda ozgina sayuzroq qilib taxminan 250 yuz qilib shakar solaman judayam shirasi o'ta o'tkir ham bo'lmaydi kam hamemas o'rta me'yorda yoqimli maza beradi mana endi qaynab turgan suvda quyishni boshlaymiz bonkamizni og'zigacha to'ldirib quyamiz shunisiga ham e'tibor beringlar chunki mevamiz xom to ichida pishgungacha ham suvi kamayib ketadi mana to'ldirib quyib olamiz va qoppog'imizni yopamiz sekin astalik bilan berkitamiz berkitishda ham yaxshilab e'tibor beringlar bonkamizni qirvog'iga qoppog'imizni chetlariga man har bitta bonkani berkitib albatta qoppog'imni qirvog'iga e'tibor berib sinchiklab qarab chiqaman Mana bir tekisda bo'lib berkitib oldim mana tayyor bo'lgan hola yana bir qator ko'rsatib o'taman mana endi tayyor bo'lgandan so'ng berkitib olganimizdan so'ng qoppog'ini pastga qaratib men bir haftaga berkitib qo'yaman bir haftagacha issiq turadi uzog'i bo'lmasam 4-5 kungacha mana xuddi shu holda pastga qaratib ustini issiq qilib o'rab qo'yaman ko'rpachada eng juda ham oson va ishonchli usulda mana bir haftadan so'ng sovigandan so'ng ko'rsatyapman sizlarga albatta tayyorlab ko'ringlar shu uslubda tavsiya qilaman